Garantiyani faqat shubalarga berasizlarmi? Paltolargacha deb kommentariy yozishibdi. Paltolarga ham официальный garantiyalarimiz bor. 2 yillik garantiya beramiz. Bitta joyi borda. Paltoni kiyishi o'zini etiketi bo'ladi. Bitta opam ko'tarib kelibdilar, garantiya beruvdinglar-ku deb. Kirmoshniga sovorganlar. Mana bunaqa норка larni kirmoshniga solib qo'ymanglar, yuvarkanman deb. Buni yoqasi yechiladi. Yechilganda ham kirmoshniga solmanglar. Химчистка degan narsa bor. Shu химчистка ga berib yuvdirmasanglar, bunaqa qimmatbaho paltolarni buzib qo'yishingiz mumkin. Raffaello kurtkalarni birinchi partiyasini olgan edik. Ikkinchi partiyalaridan уже yetib keldi, har xillaridan bor. Sekin-sekin обзор qilaveramiz. Ichida qiziq-qiziq narsalardan kelgan. Bu anu Xitoy variantlari emas, kopiya variantlari emas. Raffaelloni o'zi. Наполнитель lari, yoqasiga qo'yilgan норка lari, material качество lari ham hammasi toza narsalardan qilingan. Yaxshi narsa. Bitta olasiz, o'zingizdan keyin nevaralaringiz duo qilib, eslab-eslab kiyishadi sizni. Shu darajada uzoq yil xizmat qiladi. Ranglari juda нежный lekin. Kamerada ranglari bilinyaptimi, yo'qmi bilmadim, ko'zga yoqadigan. Bundoq qarab tursangiz xotirjam bo'lib qolasiz. Bizada faqat bunaqa palto, kurtkalar emas, мех li изделия lar ham bor, shubalar ham bor. Bizani videoni endi ko'rayotgan bo'lsangiz, profilimizga kirib ko'ring, ikkinchi akkauntimizni ham ko'ring. Shubalar uchun alohida profil bor. Shu 1 millionlik profil bor, o'shanga ham подписка bosib qo'ying. Narx-navo, assortiment bo'yicha butun O'rta Osiyo bilan solishtirib ko'raverasizlar. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistondan kuzatadigan mijozlarimiz. Xudo xohlasa, доставка larimiz ham bor. Tovariga qarab ba'zi bir tovarlar доставка si bepul chiqadi, ba'zi birlari pulli. Hammasi har xil, o'ziga yarasha. Bizga подписка ham bosib qo'ying. Nima qilaman подписка bosib deyapsizmi? Profilimizda tekinga sovg'alar o'ynab turamiz. Shartlari juda oddiy. Layk bosganga, repost qilganga, qisqasi profilda aktiv bo'lganlarga sovg'alar beriladi. Fasonni ko'rdingiz a? Yengil bor, yengil so'zidan ham yengil bu. Uzun замок li variantidan kelibdi. Замок lari ham hammasi yaxshi. Yaxshi качество li замок lar qo'yilgan. O'sha gap, o'sha gap. Profilimizda aktiv bo'ling. Bu videoga ham layk bosib keting. Sovg'ali bo'lishingiz mumkin.